Salom do'stlar. Xorijdan o'qishni ko'chirish bo'yicha test sinovlar kuni aniq bo'ldi. Talabalar o'qishni xorijiy davlatlardagi oliy ta'lim muassasalaridan, shuningdek O'zbekistondagi xorijiy va nodavlat oliygohlaridan davlat oliy ta'lim muassasalariga ko'chirish bo'yicha test sinovlari 23-25 avgust kunlari bo'lib o'tadi. Test sinovlari ochiq maydonlarda tashkil etiladi. Bunda test sinovlari birinchi smenada 8:00 dan 11:00 qadar, ikkinchi smenada 18:00 dan 21:00 kadar bo'lib o'tadi. Test sinovlari 2 mutaxassislik va 3 majburiy fanlar bo'yicha o'tkaziladi. Hamda talabgorlarga mutaxassislik fanlardan 20-tadan, majburiy fanlarda 10-tadan jami 70-ta test topshirig'i va ularni ishlash uchun 3 soat vaqt ajratiladi. Test sinovlarida to'plash mumkin bo'lgan maksimal ball 189 ball bo'lib, har bir to'g'ri javob uchun mutaxassislik fanlarda 3.15 balldan, majburiy fanlarda 2.1 balldan beriladi. Test sinovlarida ishtirok etish uchun ruxsatnomani Davlat test markazining may.dtm.uz saytidan olinadi. Talabgorlardan test sinovi o'tkaziladigan hududga belgilangan vaqtdan kamida 1 soat oldin shaxsni tasdiqlovchi hujjat va test sinovida ishtirok etish uchun ruxsatnoma bilan kelishi so'raladi.